kılma halatıdan yoxdur hazır ancaq özgəki pal iltimas yordan veringlərdim yığılıb nima qıldım yaxşı insanlar ekan qullardan kelgan yordamni berishlarini aytdı. Ha, taraf. Xatiz operatsiya bo'lgan. Apendistmi? Ha, apendist. Bo'lgansiz. Chipish oldirmagansiz. Yo'q. Dizotinchi. Yo'q, chiz. Yo'q. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hurmatli kanalimiz kuzatuvchilari, hurmatli Oxun vlog kanalining ashaddiy muxlislari. Biz bundan oldingi videoda mana azizlar aytib o'tdik, bundan keyingi boradigan joyimiz aynan Rishton tumani deb. Azizlar, biz hozirda mana shu Farg'ona viloyatida Rishton tumani Qo'rg'oncha mahalla fuqarolar yig'ini Mustaqillik ko'chasi 69-uyiga yetib keldik. Bu yerda to'g'risi biz hali xabarimiz yo'q, nima sababdan keldik, nima qo'ydi kelyapti. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. O'zingizni tanishtiring, kimsiz? Nima sababdan bizga bordingiz? Men peshon va ibodat qilaman. Borishimda sababi shu mana shu Rishton tumani Qo'rg'oncha qishlog'ida yashaydigan Zikriyayev Mansurjon tog'amiz 5 yildan beri jigar sirrozi dardi bilan kurashib kelyapti mana. Hozirda oilasida sharoiti og'irligi uchun oilada boquvchi o'g'il farzandi yo'qligi uchun litsenziyalarini olgani juda ham qiynaldik. Vaqtida ola olmadik nimalarni, litsenziyalarini. Shu bilan tog'amiz 2 marta koma holatida, holatiga ham tushib qoldi, hayotga qaytdi mana Allohga shukr. Keyin yaxshi insonlarning maslahati bilan, ko'magi bilan Farg'ona viloyati Toshloq tumani Zarkent qishlog'ida tuya suti bilan davolaydigan shu klinika borligini maslahat berishdi. Zudlik bilan o'sha yerga oborishimni maslahat berishdi-da. Keyin etdi men axtarib topib bordim o'sha klinikaga. O'sha yerda Obid aka hoji ota Odil aka hoji dadalar bor ekan, juda ham yaxshi kutishib oldi ular meni. Qul shunaqa yordam bering hoji dada, shunaqa juda ham ahvoli og'ir, sharoiti og'ir, davolamasak bo'lmaydi dedim. Koma holatidan yotibdi hozir, ancha o'ziga kelib qoldi, iltimos yordam beringlar deb yig'lab nima qildim. Yaxshi insonlar ekan, qo'llardan kelgan yordamni berishlarini aytdi. Juda ham xursand bo'ldim. Alloh rozi bo'lsin o'y insonlardan. Mana sizlar menga qo'shib shu blogerlarni Dilmurodjon hoji blogerlar bor ekan, o'shalarni hamroh qilib jo'natib, qo'llardan kelgan hamma yordamlarni berishyapti. Alloh rozi bo'lsin. Xo'p, qisqa qilib aytadigan bo'lsak, qadrdonlar, bu opa bilan biz ilgari kuni ko'rishdik, siz bilan ilgari kuni aynan mana shu Sarbon shifo klinikasida opa bilan ko'rishib qoldik. Shunaqa vaziyatlarni tushuntirdi. Biz keyin kecha kelmoqchi edik bu yerga, o'zi kecha kelishimiz va'dalashgan edik. Kecha mana o'zlaring video orqali ko'rdinglar, mana Quvvat tumanidan Baxtiyor akani olib kelib yotkizdik. Mana Allohga shukr, mana 15 soatning ichida mana bugun o'zgarishdi. Holatlarini o'zlaring videoda ko'rdinglar. Opaga telefon qilib tushuntirdik. Ertaga yetib boramiz dedik. Bog'olasa mana bugunga nasib qilgan. Bunisa kiramiz. Assalomu alaykum. Sizlar yaxshimisizlar? Keling, kimsiz? Assalomu alaykum. Qani ichkariga kiraylik. Mahalla rais. Mahalla rais. Kecha aytishdi,
Azlar ko'pchilik mana kommentariyada yozyapti, haliga mahalla qaqa qarayapti. Bu yerda qarindosh urug'i qaqa. Bu yerda hech kim to'xtagan yo'q. Men kecha birinchi gaplashgan gapim siz bilan kasallandim, mahalla qarayaptimi degan savol berdim. O'sha kerakli bo'lgan davlat tomonidan berilayotgan o'sha pullarni olib kirib berishdi. Mahalla hamma yo'q qarayapti, lekin bu kasallikka to'g'risi rais bo'lib katta pul kerak. Pul kerak, to'g'ri. Uni misol 1000 rais bo'lganingiz bilan bu mahallada uncha mablag'ni yig'ish qiyin. Sizdan zo'r joydagi mahallalar ham, o'sha sentralni joydagilar ham bu mablag'ni yig'ib bera olmaydi. Katta mablag', to'g'ri. Katta mablag'. Endi Alloh rozi bo'lsin sizlardan, chunki biz kecha gaplashganimizda bu mahalla haqida bir hech qanaqa noto'g'ri fikrlar bo'lmadi, shu vaqtida qaralyapti degan gaplar bo'ldi. O'sha uchun sizga telefon qildik. O'zingiz ham o'sha yerda bo'ling, chunki mahallaning egasisiz. Qani kiramiz azizlar, bemorni kuzatamiz. Qani, aka. Nima kerak? Bismillah. Assalomu alaykum. Alaykum. Assalomu alaykum. Alaykum. Ana aka, tuzimisiz? Tuzimiz. Alloh g'oyibidan shifo bersin. Rahmat. Yaxshi. Xudo xolasa zo'rsiz. Ana aka. Assalomu alaykum. Bitta duo qilinglar. Amin. Mana shu Allohning yigitimizga Alloh shifosini bersin. Amin. Uylarida doimo to'yxona, murodxona bo'lsin Alloh. Amin. Bolalariga bosh qo'yursin, hojiga bor, hojiota, hojiona bo'lsin Alloh. Rabbana atina fid dunya hasana, fil akhirati hasana va qina azobannor. Mana to'g'ri yaxshi bo'lib ketas, mana Xudo xolasa sizni olib ketgan kerak. Inshaalloh. Oz qoldi. Shuncha sabr qildingiz mana, shuncha dardni yengib o'tdingiz. Uju suv kindikdan ham chiqishni boshlabdi. Perchatkangiz yo'q-da? Yo'q, perchatka bor. Meditsinskiy bor, perchatka. Opa, perchatka bering. Endi kim bor? Siz yaqinroqsiz-da endi. Ha. Oilada 3 nafar qizlar bor. Ular turmushga chiqib ketgan. Chiqib ketgan. Qancha bo'ldi bu kasallikda? 5 yil. Undan ham ko'proq bo'lsa kerak. Bundan 7 yil, 8 yil oldin tish pishi oldirganmisiz? 10 yil oldinmi? Yo, operatsiya bo'lganmisiz? Ha, operatsiya bo'lgan. Qatiz operatsiya bo'lgan. Apendisitmi? Ha, apendis. Bo'lgansiz. Tish pishi oldirmagansiz? Yo. Tilingiz ochilchi? Yo, tishingiz. Yo, tilingiz kirgiz. Tishlaringiz manikidan ham butun. O, tog'a? Sen maqa. Xudoyga. Bismillah. Uji kindikdan ham suv. Chiqishni boshladi. Xo'p, nima qildilaring endi shu kungacha? Xatlarga olib bordingiz, nima qildingiz? Mana 5 yil davomida. Siz qizimi? Farg'onalarga, Andijonlarga kim qaytdi desa o'sha yerdan olib davolatdi. Tabobat, tabiblar, giyohlar ichkizlarmi, ichkizmadimi? Qayerda nima qildingiz? Namanganda. Tabobat. O'sha tabibni. Qaysi Murodxonaga bordingizmi? Ha. Ha? Tog'a. Bitta kulinchi. Ana. Zo'rsiz Xudo xolasa. Inshaalloh. Endi avvalo Xudo. Yaxshi niyat qilaylik. Mana sizga o'xshagan kecha bitta keldi. Mana 15 soatda Xudo xolasa zo'r bo'lib qoldi. Sizga ham inshaalloh endi ozgina, ko'p emas, ozgina urintirib qo'yibsiz. Ozgina. Yeb ichishlari qanaqa bo'lyapti? Nima yeb ichyaptilar? Yaxshi. O'sha yo'q. Yeb ichishda ham haligi naqasi bor-da. Mumkin narsa bor, mumkin emas narsa bor. Bu nimani hisobiga ishlayapti, bilyapsizmi? O'shani ham hisobini olish kerak. Endi hali quvvat bo'ladi, nimani bo'lsa beraveradi. Yo'q. Boshqani men bilan qo'ydim. Shuni shu narsamiz. Faqat ish. Shuni sog'lig'ingizda rosa hazilkash odam bo'lgan ekansiz. Ha. Ha, qoshlaringiz aytib turibdi. Tanjoningiz sog' bo'lsin. Zo'rsiz. Faqat shu ozgina nafas qisyapti ekanda.
Evet. Da otkızış yanda nefes kısmıydı mı? Da turgan da otkız yanda. Yok. Uncalik mas. Tekşir okuyan mısın? Kağıtlar var mı? Bak. Bak çıkın ki. Siz davalarınızı farmanı da yedin. Rahmet. Ağa. Farzatlayız. Vaktini görün. Bu mesela Resul'a kılıp ok etsek. O barıp doktorumuzu görsetsek. Bir yakışı insan. Ben hazır. Aldım var tekşirulla utkizamız, şu uzlar hamile kalanımız bir şey yaptı. Tekşirular gibi. Şu tabirgör, bu şu klinik yani iyi gelse. Aldım mayla, şarayı topa çüntürüldüler. Lakin o anca sarıp koydu mi? Ha bu asanmaz bu. Kısal, 5 yıl içinde kaçırken bir iki tane mi? Kıyam, kıyam, kıyam. Üçte kız çıkardı şunun içinde. Keselim içinde, üçte kız. Ha kesel mi dedi o işe? Ha, kesel yok. Tamam, üçte kız da işte. Çıkarımızda attırıp yine kızan çıkardı. Doğrusu azla ben şu güne ikinci madde körü yapıyorum. Hani reis gelip oturken. Hani müracaatlar gibi var yapıyoruz. Katya varsak. Ben tamam. Hani reis gelip oturup. Uzu bemalar buletken hala güzel tuturdular. Avala rahmet. Ben şu güne ikinci madde üç geldim. Fakat ne etsek. Böyle. Hemeniz hamca kat bulsaydı. Kutak olsun. Hemen size gelişemiz. O püpüskeler falan öyle duruşlar mümkün edin aşkı istedim. Kulosu ötüyorsun. Makarna tüyüp ötü dostum. İşim ortaklar. Bu başka kağız yok mu? Bu uzip uzip mi gelin mesela? Ya uzip uzip mi gelin ama? Tomografiyeler alın mı? Yok uzip mi gelin. Kanal biz tomografiye, biz uzip. Kanal doktorlar kurduğunu. Jigarda qora taloq tekshirilmaganmi? Yo'q. Bu taloq, qora taloqlar kattaga, kichkinaga. Bu yerda akam bunday bo'lganda, kasal bo'lganda ham oyog'ida yurib turgan. Shu bir yildan menga o'tib turib, shu holatga kirib tushib qolyapti tezda shu. Bu odam yotadigan inson emas, harakatchan inson edi. Lekin o'sha serozligi o'sha 5 yil oldin aniqlangan bo'lsa, oyog'ida yurganda men aytayapman sizga 5 yil ichida 3 ta qiz chiqargan bo'lsa inson Hayır, bağlamadan kıskar kesen bu kolyem diyor. Serplenmedi vaktide. Vaktide serplenmedi. Şunaki keserliğine ağrıyetken benim oralarken bana tavsiyem. Azlar, beyfak bu meyler bu keserlikler. Hakikaten ben o cigarda ben uzun kurup, ben şu 3 yarım yıl, 4 yıl devam edeyim. Aynen bana şu cigar sirrozları bile işlep geletken bu şey, biz kurup, bilip geletkenimiz ayeti yapıyoruz. Bu ciğerde nerf bulmasa kendine, bu ağır mıydı da, bu adamın içi de bomba bularken. O yüzden çünkü bir fark olmasın ki. Hop, şimdi sizge artıkça soru vermeyelim. Ha, külüşüze akıp aldım ben ya. Geçti şey. Tağa cihan buldu kendi. Ha, bu aldı. Plastik kartalarni qo'yib o'taman. Undan tashqari murojaat uchun ko'ngil so'ramoqchi bo'lgan insonlar bo'lsa, telefon raqamlarini ham qo'yib o'taman. Bemalol telefon qilib o'zlaringiz oydinlik kiritib. Agar bu majbur emas, bu kim ro'zg'oridan orttirgan bo'lsa, agar imkoniyatingiz bo'lsa, mana shu tog'amizni bir oyoqqa turib ketish uchun ozgina bo'lsa-da hissalaringizni qo'shasiz. Mana shu kungacha mana nechta loyiha olib chiqqan bo'lsak, mana uysizlar uylik bo'ladi. Qancha bemorlar mana chet elga chiqib, borib davolanib kelayotganlar bor. Shu vatanimizni o'zida davolanib, shifo topib, yana oilasi bag'rida mazza qilib yurgan bemorlar. Shular kabi tuzalishga, yashashga, baxtli yashashga bu akani ham haqqi bor. Faqat shu baxtni ulashish mana shu yerda turgan insonlarim sizni bizning qo'limizda turibdi. Fursatni boy bermasdan. Yana aytayapman sizlar Mani ihsonim bir ozgina ihsonim bor edi deb ihson berishdan uyalmayin. Bermaslikdan uyaling. Yana aytaman qaytarib har efirimda aytaman, ana shu plastikingizda qolgan 1000 so'm pul mana shu insonni hayotga qaytarishi mumkin. To'g'rimi? To'g'ri.
Kulumuzdan kelgancha mana rais bu ham aytayaptilar, mahalla tomonidan ham mana yordamlarni qo'limizdan kelgancha sizdan ham iltimos qilamiz agar avtomobillar chiqib qolsa boshqa qissa bir qo'ldan kelgancha. Endi hozir olib boramiz, tekshiruvlarni yana qayta o'tkazamiz, lekin o'sha tekshiruvlariga mablag' kerak bo'ladi. Beramiz. O'sha Farg'onada o'sha mahalliy markaziy kantin diagnostik markazi bor. Borib o'sha apparatlarga tushib, endi buni u ichkarida jigarli fermentlarni o'rganib, qonni o'rganib, uni doktorlar hal qiladi. Endi biz doktorlarmiz. Beramiz. Bitta duo qiling, shu hammani sizni ko'rib turganlarda. To'g'ri sizniki ijobi. Ya. Evakida. Kimni yaxshi qilmoqchi? Shunda bunday nimaga aygin? Yaşlarda köpeytirgin, yamanlarda kemeytirgin. Yaşlarda üzerinde deştirmegin, yamanlarda yandaştırmegin. Demek yaş niyet kılış, yaş niyetlerde geçkilişin gözünde. Vay be de şifa versin. Uzige olsan, Toga. Uzige olsan elbet. Uzidan uzgiga muhtoj qilmasin. Shop ketasan. Xo'p, yaxshi bo'ladi. Yolamang to'g'ri. Shular siz uchun keldi, uzoqlardan yo'l bosib, davom oshib kelishdi. Rahmat shularga. Alloh rozi bo'lsin bulardan. Yaxshi insonlar ham ko'p ekanman. Hech qaysi bir erkak, hech qaysi bir ota yig'lamasin. Men aytaman, sizlar farzandni ota-onani beganasi bo'lmaydi. Misol agar meni otam hayot bo'lganda, meni onam hayot bo'lganda men nima qilardim deb niyat qilgan, o'sha ota-onasi o'tib ketgan insonlar bo'lsa, befarq qoldirmaydi. Bu inson ham degan emas. Siz bilan biz uchun tak ota deydi. Ota-onasi hayot insonlar, ota-onalaringiz qadriga yetinglar. Sog'lig'ni o'z vaqtida qadriga yetinglar. Mayli qadrdonlar, bo'lmasa biz gapni ko'paytirmaymizda, akani olib yo'lga otlanamiz. Bundan keyingi videomiz xudo xolasa Sardor shifo klinikasi bo'ladi. Yana bir bor e'tibor uchun rahmat. Albatta, pisaniya diktatorlarga befarq qolmaysizlar. Ko'rishguncha xayr qiling. Odiljon Hamidov boshchiligidagi Sarbon shifo sanatoriyasida tabobat asosida shifobaxsh tuya suti yordamida quyidagi kasalliklarga shifo topishingiz mumkin. Jigar xastaliklari, sirroz, gepatit B, C, qandli diabet, allergik kasalliklar, oshqozon-ichak kasalliklari, buyrak xastaliklari, yurak-qon tomir kasalliklari, asab kasalliklari, bronxit-bronxial astma, tuberkulyoz o'sma kasalliklari, psoriaz kasalliklari bo'yicha murojaat qilishingiz mumkin. Shuningdek, shifo maskanida dam olish va tibbiy muolaja xonalari, sayohat hududlari mavjud. Salomatligingizga hozirdan qayg'uring. Murojaat uchun telefonlar 91lik kod bilan 668 52 00, 99lik kod bilan 406 00 80. Manzil Farg'ona viloyati Toshloq tumani.